Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 20-aprel kuni amalda bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjirpay – moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek, naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari, 24/7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjirpay – Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. 1 AQSh dollari 12 128 so'mu 46 tiyin bo'lib, 36 so'mu 78 tiyinga arzonladi. 1 yevro kursi 14 304 so'mu 31 tiyin bo'lib, 26 so'mu 34 tiyinga arzonladi. 1 Rossiya rubli 159 so'mu 4 tiyin bo'lib, 38 tiyinga arzonladi. 1 qozoq tengesi 25 so'mu 86 tiyin bo'lib, 8 tiyinga qimmatladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.